Talabalar bilan tuzilgan ko'chmas mulk ijara shartnomalari Ye ijara interaktiv xizmatida qanday hisobga qo'yiladi? Bu juda ham oddiy. Buning uchun dastlab ijaraga beruvchi shaxs ijara.soliq.uz saytidagi shaxsiy kabinetiga elektron raqamli imzo orqali kiradi. Ochilgan oynadan ko'chmas mulk ijara shartnomalarini hisobga qo'yish. Undan so'ng talabalar ijarasi bo'limi tanlanadi. Keyingi jarayonda ijaraga berilayotgan ko'chmas mulk belgilanib, kerakli qatorlar to'ldiriladi. İjaraga oluvchi talaba to'g'risida ma'lumot oynasiga ijaraga oluvchi talabaning pasportidagi identifikatsiya raqami kiritiladi. Ana shundan keyin qolgan qatorlarda talabaning familiya ism sharifi, ta'lim olayotgan o'quv yurti, fakulteti, ta'lim shakli va bosqichi shuningdek doimiy ro'yxatga olingan manzili avtomatik shakllanadi. Shundan so'ng ijaraga oluvchi talaba bilan birga turgan boshqa talabalarni ham qo'shish tugmasi orqali dasturga kiritish mumkin. Talaba ijara shartnomasini Soliq mobil ilovasida Face ID yoki telefon raqamiga kelgan SMS orqali tasdiqlash mumkin. Agar SMS orqali tasdiqlasa, telefon raqami qatoriga ijaraga oluvchi talabaning telefon raqami kiritilib, tasdiqlash kodini yuborish tugmasi bosiladi. Va eng so'nggi jarayonda talabaning telefoniga SMS orqali kelgan 5 xonali raqam tasdiqlash kodi qatoriga yoziladi va tasdiqlash so'ngra jo'natish tugmasi bosiladi. Talabalar bilan tuzilgan ijara shartnomalari Ye ijara orqali hisobga qo'yilganda ushbu ma'lumotlar Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi bazasida shakllanadi. Bu esa oylik ijara to'lovining bir qismini qoplab berishda oliy o'quv yurtlariga qulayliklar yaratadi. Eslatib o'tamiz. Uy joylarini talabalarga ijaraga beruvchi jismoniy shaxslarning ijaraga berishdan olingan daromadlari soliqdan ozod etilgan.